Do'stim, ko'pchilik uyini sotolmay qiynalib yurgan bir paytda biza reklamamizni tekin qilib qo'ydik. Sizga agar qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib, layklar bosib, поддержка qilib turinglar, kanalga obuna bo'lasiz. Keyingisi sizni uyingizga borib, tekinga reklama qilib berish nasib qilib qolishi mumkin. Qaranglar, bu joyimiz Toshkent shahar Bektemir tumaniga tegishli, yo'l yuziga joylashgan, hamma kommunikatsiyalari bor, zo'r joydan uy topib qo'ydim. 8 sotixdan iborat, 6 ta xonasi bor. Hokimiyat ko'chasida, РОВД, hokimiyat, eng kerakli joyi Qo'yliq bozoriga 1 kilometr bo'lgan masofada, Food City bozoriga 3-4 kilometr bo'lgan masofada, центр da, yo'l yuzida zo'r joy topib qo'yganman. Uyingizni oldida bog'cha, maktab 50 metr oralig'ida ekan. Zo'rmi? Avtobuslar o'tar ekan, marshrutlar o'tar ekan, ya'ni yetmagani uyingizni oldida magazin ham bor ekan. Qiziq bo'ldimi? Uy ichini bitta обзор qilib beraman. Yuring, ko'rsatamiz, narxini ham aytib o'taman hozir. Kiraverishimizni temir darvoza qo'yib qo'yishgan. O'zi ham havas qilib yuborasiz hozir uy ichini ko'rib. Keling, operator, ehtiyot bo'lib eshikni tagidan. Mana qarang. Zo'ru. Hovlimiz juda katta. 8 sotix, hujjatida захват iga 3,5 sotix joyi bor ekan. Olgan odamga 3,5 sotixini qo'shib hujjatli qilib beraman deyaptilar. Muammo yo'q ekan dokumentlarida. Kommunikatsiyasi bor. Gaz, suv, свет, kanalizatsiya hammasi чёткий. Uy ichini bitta ko'rsatib beraman, hovli bilan ham keyin tanishtirib o'taman. Yuring. Kiraverishimiz uy ichiga. Mana. Прихожка bo'ladi. Chap qo'limizda ko'chaga chiqib ketayotganda oyna bor ekan. Bundoq qarab, cho'chchi to'g'irlab chiqib ketaverar ekansizlar. Yuring. Uy ichkariga kiramiz. Mana bu taxta eshiklarni qarang. Voy, mazza-yu bu eshiklar. Отопления lar qilib qo'yilgan. Свет lardan muammo yo'q. Qaysi tarafidan boshlab berdik? Katta hovli. Yuring, bu yoqdan boshlaymiz. Bunimizni ayvon sifat qilib foydalansangiz bo'ladigan joy. Bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Mana bu eshikka bitta baho berib qo'yinglar. Отдельно bitta layk bosib, bilganlar kommentariyada yozinglar, bu qayerda yasalgan. Эксклюзивный eshik. Akfa pakfa bilan tenglashtirib o'tirmanglar buni. Keling. Bu yog'imiz спальня ekan. Hovliga qaragan oynasi bor. Аккуратный bo'yab chiroyli qilib qo'yishibdi. Bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Bunisini ham ko'rsatib o'taman. 6 ta xonadan iborat, 8 sotix hujjatda, 11 sotix общий o'zi. Bu zalimiz bo'ladi. Taxminan 7 metrga 4,5 metr bo'lgan zal. Bemalol garchilik. Uchastkamiz katta. O'shaning uchun hamma yog'imiz zal. Bu yoqda bolalar uchun yotoqxona qilib qo'yishibdi. Kimgadir boshqa xona qilib foydalansangiz ham bo'lar ekan. Yuring, zo'r фишка si bor bu uyni. Hozir ko'rsatib o'taman. Bilasizlar, har doim bonusli, фишка li joylarni topib yuraman. Bu yog'imizni mana katta koridor. Дом sifat qilib qo'yishgan ekan. Uy ichidan chiqmaysiz, vanna hojatxonalari bor. Bu yog'imizni oshxona. Foydalansa bo'ladigan holat. Keling. Konditsionerlari bor, ishlab turibdi. Konditsionerni bonusga berib yuboraman deyaptilar, tashlab ketar ekanlar. Bu yog'imiz ham yana bitta katta zal. Ani mehmon do'st oilalarga вообще zo'r joy. Yoki bo'lmasam aka ukalar bo'lsa, bemalol to'rtta oila sig'ib ketadigan joy ekan. Bunimiz yana bitta yotoqxonamiz. Buni oldida to'g'ri chiqsangiz, o'ng qo'lingizda hammomi bor ekan. Hamma sharoiti bor. Bunimiz hojatxona. Mana bu yoqda котёл qo'yib qo'yishibdi. Mashina o'zi отопление hisobida uyingizni yondirib yuborar ekan issig'ida. Qish kunida uyingizni ichi sovib turadi отопление dan tashqari. Yuring, endi bitta hovlini обзор qilib beraman. Zo'r фишка sini, bonusini ham ko'rsatib o'taman. Ketdim. Hovlimizga chiqib oldik. Hovlimizga chiroyli qilib anaqa навес li qilib qo'yishibdi. Salqin qilib, tapchalli qilib, аккуратный holatda ekan. Mazza qilib o'tiradigan joy ekan. Kimga qiziq bo'lsa, pastda egasi nomerini qoldiraman. Bemalol telefon qilib, aloqaga chiqsanglar, yanada ko'proq ma'lumot berishga harakat qiladi uy egalari. Qarang, yuring, tapcha mana bu yog'i. Bu yog'imizda hovli hali tugamayapti. Общий 11 sotixdan oshuv. Dokumentda 8 sotix, oladigan insonga 11 sotixdan oshuv shu bor hujjatini qilib beraman deyaptilar. Yuring, yana bitta bu yog'ini ham ko'rsatib bering. Kim uy qurib sotadiganlar bormi? To'rtta aka uka bormi, yo'l yuzida joylashgan kimdir do'kon qilmoqchimi, больница qilmoqchimi, mehmonxona qilmoqchimi, вообще zo'r lokatsiya. Ровно ko'cha. Bozorlarga yaqin joylar, bunaqa центр joylardan hadeb chiqavermaydi. Qarang, o'ng qo'limizda bir qator skladlar ketgan ekan. Xonalar, xohlasangiz buzib tashlab qurasiz, xohlasangiz foydalansangiz bo'ladi. Mana shu yergacha, mana shu devorgacha hujjati bor. Bu yog'ini захват qilib foydalanishgan ekan. Bu yog'ini mana zo'r do'sh chiqdi. Bu yog'imizni 3,5 sotuv orqada sexi bor ekan. Sex qilishga zo'r joy. 380 tok kelgan ekan. Xohlasangiz sklad qilasiz, xohlasangiz ishlab chiqarish qilasiz, xohlasangiz buzib tashlab boshqatdan qurasiz. Zo'rmi? Zo'r. Bonusga bitta ovchi kuchugimiz bor ekan, o'shani qo'shib berilar ekan. Xohlasangiz agar. Keling, uyni narxini 285 ming dollar so'rayaptilar egalari. Egalari aytaveradilar. Pul bilan kelib, kimga qiziq bo'lsa, savdolasangiz kelishtirib berar ekanlar. Pastda egalari nomeri. Lekin bu joylar narxi arzon joylar emas. Toshkent shahar, Bektemir tumani, Qo'yliqdan 1 kilometr bo'lgan masofada, Rovdi ko'chada. Bog'cha, maktabli, hamma narsa 50 metr, 20 metr atrofida joylashgan ekan. Uyi oldida do'konlari bor ekan. Food City bozoriga 3,5-4 kilometr. To'liq ma'lumot berganimni sababi uzoqdan ko'radigan yaqinlarimiz bor. Shu insonlar nazarda tutib, обзор ni ko'proq, to'liqroq ma'lumot qilib berdim. Bu yoq tarafimizda ko'chada oshxona, hammomi, hojatxonasi, saunasi ham bor ekan. Kimga qiziq bo'lsa, ishga tushirib foydalansangiz bo'lar ekan. Sizga reklama xizmati kerak bo'lsa, uyingizni tez sotmoqchi bo'lsangiz, yana eng zo'r joy tekinga reklama qilmoqchi bo'lsangiz, tepada nomer qoldiraman. Kanalga obuna bo'lib, kommentariylarda fikringlarni yozib qoldiringlar. Arzonmi, qimmatmi bo'lsa olarmidinglar, zo'r narxmi, nima deysizlar? Pastda izohlarda qoldiringlar. Bu videoyimni shu atrofdan uy qidirib yurgan yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'ling.